Kerak, xo'sh. Pul? Qancha kerak? Qancha bor? Senga qancha kerak? Sizda qancha bor? Osiyo, asabimga tegma. Tavba, astag'firulloh. Senga qancha pul kerak, shuni ayt. Hamyonni olmoqchiman. Yo'q, hech qachon bermayman. Mustafa, Mustafa. Voy, qitiqlama. Voy, Osiyo, qitiqlama. Oh, Osiyo, oh. Labbay, Mustafoyim, labbay. Ukangiz uylanyapti, xasislik qilmang. Endi seyfni ochasiz. Oson emas. To'y bor, tillasi bor. Qizga kelin libos, kuyovga shippak, to'rt, tugun, Trabzon o'ramasi, do'mboq kulchasi. Osiyo. Hech bo'lmasa 150 lira qoldir, benzin olaman. Yuring, Mustafa, yuring. Biroz ozasiz. Bo'ldi dedim senga, bo'ldi. Osiyo, bo'ldi. Endi bo'ldi.